Norm Illustron. Doktorantlar versiyasi. Ikkinchi qism. Stipendiyani bir oy kutib, bir haftada ishlatib olish. Norm Illustron. Men uchun norm. Bir haftada. Ha, endi rasxodlar bor. Ilmiy maqolani deadline'dan bir kun oldin yozish. Illustron. Men uchun Illustron. Ilmiy rahbar tanqid qilganda xafa bo'lish. Juda ham strong. Chunki baribir ilmiy rahbar tanqidni to'g'ri qabul qilish kerak. Bitta maqolani 15 ta jurnalga bir vaqtda yuborish. Juda ham strong. Chunki har bitta jurnalda o'z talablariga moslab maqola yozish kerak. Konferensiyalarga bilim olish uchun emas, rasm videoga tushish uchun borish. Birinchi o'rinda, конечно же, bilim olish uchun, izlanish uchun, yangiliklar o'zi uchun kashf qilish uchun borish kerak. Lekin rasm videoga ham chiqib qo'ysa yaxshi. Instagram chiqadi. Monitoringdan bir hafta oldin maqola chiqartirish. Norm Illustron. Men uchun norm. Men uchun strong. Men uchun strong. Farqi nima? Bir hafta oldinmi, 3 kun oldinmi, shu kunga tayyor bo'lsa bo'ldi-da. Malaka imtihonidan yiqilish. Strong. Norm. Nimaga? Chunki 3 yil ichida qayta topshirsa bo'ladi malaka imtihonni. Qayta topshirib nima qilamiz? Tayyor bo'lmasangiz, o'sha bormaganingiz yaxshi, yoki tayyor bo'lib, bittada borib topshirganingiz yaxshi, yiqilgandan ko'ra. Lekin yiqilsa ham hech narsa bo'lmaydi. Doktorantlar hayotini bizning sahifamiz orqali kuzatib boring. Va albatta like, podpiska va izohlarda fikringizni kutamiz.